بسم الله الرحمن الرحيم. Shaddod ibn Aws roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: Kim Sayyidul Istig'forni kechki payt aytib, tong otgunicha vafot etsa, jannatga kiradi. Kim tongda aytib, shu kuni vafot etsa, unda ham jannatga kiradi, dedilar. Allohumma anta robbi, la ilaha illa anta khalaqtani va ana abduka va ana ala ahdika va va'dika mastata'tu a'uzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Ma'nosi: Allohum, sen parvardigorimsan, sendan boshqa iloh yo'q, meni yaratding va men sening qulingman, men senga bergan va'damda va senga bergan ahdimda qodir bo'lganimcha turibman. Qilgan narsalarimning yomonidan sening noming bilan panoh tilayman. Menga ato qilgan ne'matlaringga iqror bo'ldim va yana gunohlarimga ham iqror bo'ldim. Gunohlarimni kechir, chunki sendan boshqasi gunohlarni kechira olmaydi. Imom Buxoriy rivoyati.